Har bir ota-ona farzandi qulay sinf xonalarida sifatli ta'lim olishini istaydi. Bunda sinfdagi o'quvchilar soni ham muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki 45 daqiqa davomida 30 dan ortiq o'quvchiga dars berish ham va o'tirgan darsni o'quvchilar tomonidan qanday o'zlashtirganligini tekshirib borish ham qiyin. Shunday ekan bir savol tug'iladi. Respublikamizning umumta'lim maktablarida bitta sinfdagi o'quvchilar soni nechta bo'lishi kerak? Hozirda maktablarimizdagi ahvol qanday? Muxbirimiz maktablardagi holatni o'rgandi. Maktab sinflarida o'quvchilar soni bilan bog'liq muammolar deyarli har yili kuzatiladi. Yaxshi ta'lim beriladigan maktablarda o'quvchilar soni oshib ketayotgan bo'lsa, ta'lim sifati past yoki ta'mirlanmagan, texnologiyalar bilan to'liq ta'minlanmagan maktablarda aksincha o'quvchilar soni kamayib ketmoqda. Qonunchiligimizda har bir sinfda o'quvchilar soni 35 tadan oshmasligi kerak deb belgilangan. Xo'sh, bu me'yorga qanchalik amal qilinmoqda? Biz ijodiy jamoamiz bilan ushbu masala yuzasidan Toshkent shahrining Yunusobod tumanida o'rganish ishlarini olib bordik. Birinchi manzilimiz 260-maktab. Bu maktabning deyarli aksariyat xonalarida 40 nafar va undan ortiq o'quvchilar tahsil olishmoqda. Bu haqda maktab direktori shunday izoh berdi. 1491 ta o'quvchiga mo'ljallangan, lekin bugungi kelib o'quvchilar sonimiz 2.4 koeffitsentga ko'proq, 3508 ta o'quvchimiz bor. Asosan maktablarda qabul davlat interaktiv xizmatlari orqali tashkil etilganligi uchun bola soni ancha kamroq qolishga, faqat mikro hududimizdan iloji boricha ochishga harakat qildik. Lekin ota-onalarning talablarini inobatga olib, yana qo'shimcha kvota asosida sinf, bir ikkita sinf ochildi. Agarda 2-3 yil ichida faqat mikro hududimizdagi bolalarni qamrab ololsak, maktabda o'quvchilar sonini biroz mutaddillashtirishga, me'yoriga keltirishga muvaffaq bo'lardik deb o'ylayman. Sinf xonalari yetyaptimi? Sinf xonalari nima deydi, imkoniyatdan iloji boricha chiqib ketib yetkazishga harakat qilamiz. Keyingi obyektimiz ushbu tumanning 240-maktabi bo'ldi. Bu yerdagi sinf xonalarida o'quvchilar bitta partada uchtalab o'tirganligiga guvoh bo'ldik. Bu esa o'z navbatida o'quvchilarga noqulaylik tug'dirmoqda. Ikkinchiga sinf o'quvchilari. Nechta o'quvchi bor sinfda? Sinfimizda 40 nafar o'quvchi bor. Ko'rib turibmiz, o'quvchilarga ba'zilariga stol yoki parta yetishmovchiligi bor ekan. Bunda qiynalishmayaptimi o'quvchilar? Yo'q, parta 1-2 kunda bo'lib qoladi deyishgan. Bizaga 2-3 kunda kelib qoladi parta. Hozir 39 nafar o'quvchimizga anaqa qilib mo'ljallab turibmiz. Kelib qoladi parta, xudo xolasa yaqin 2-3 kun orasida. Parta kelgan taqdirda mana shu sinf xonasiga sig'dira olamizmi? Harakat qilamiz. Maktabimiz quvvati 1176 ga mo'ljallangan. Hozirgi kunda o'quvchilar sonimiz 1828 tani tashkil qiladi. 56 ta sinfimiz bor. 117-maktabdagi vaziyat esa umuman bunday holatning aksini ko'rsatadi. Ya'ni o'quvchilar soni kamayib ketgan. Bu holat o'quvchilarning darsga nisbatan munosabatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Maktabimiz 1929-yilda qurilgan bo'lib, 720 o'quvchiga mo'ljallangan. Hozirgi kunda maktabimizda 550 nafar o'quvchi ta'lim olmoqda. Maktabimiz 3 kunga qadar kapital ta'mirga tushmagan edi. Hozir kapital ta'mirga tushdi. Maktabimiz moddiy texnika bazalari ancha kamligi tufayli maktabimizda o'quvchilar soni koeffitsentiga nisbatan kamroq. Toshkent shahrida 300 dan ortiq maktab bo'lsa, 200 tasida koeffitsient 2 dan yuqori hamda o'quvchi soni juda ko'p. Bu yoqda yana 100 ta maktab bor. Ularning koeffitsienti birga ham chiqmaydi. Ya'ni maktablar 1000 nafar o'quvchiga mo'ljallangan bo'lsa-da, 300-400 nafar o'quvchi o'qiydi. Shunday bo'lmasligi uchun mutasaddi tashkilotlar qanday chora ko'rmoqda? Ta'lim muassasasini o'sha zamon talablari bilan jihozlangan bo'lishi mumkin, lekin agar direktor o'zi uni yanada rivojlantirish uchun harakat qilmasa, o'zi hissa qo'shmasa, ota-onalarning e'tiboriga, ota-onalarning ishonchiga kirolmaydi. Har bitta maktab direktorining oldiga qator vazifalar qo'yildi. Demak, eng asosiy vazifa o'sha ta'lim muassasasini birinchidan malakali kadrlar bilan ta'minlash. Vaqtida darsni sifatli o'tilishiga erishish. O'qituvchilar bo'lishi mumkin, lekin agar maktab direktori talab qilsa, o'qituvchilar demak yana ham o'zini ustida ishlaydi. O'ziga o'sha darslarni innovatsion zamonaviy pedagogik texnologiyalar bilan o'tadi. Buning uchun albatta har bitta maktab direktori doimiy ravishda darslarni tahlil etishga e'tiborini qaratish lozim. Hozir ularni oldiga ana shu dars tahlil jarayonlarini ham shaxsan direktorni, uni o'rinbosarlari bilan birgalikda amalga oshirish vazifalari qo'yildi. Demak, agar hozir bugungi kunda quvvat
sifatiga nisbatan o'quvchisi kam bo'lgan maktab direktorlari o'z faoliyatini ijobiylashtirmagan holatda ushbu direktorlar bilan mehnat shartnomasini bekor qilish masalalari keskin Xalq ta'lim vazirligi tomonidan qo'yildi. Ota-onalar farzandlarini o'zlarining mikrouchastkalaridagi maktablarga emas, balki sifatli ta'lim beradigan maktablarga qanday bo'lmasin joylashga urinmoqdalar. Ularni ham tushunsa bo'ladi. Chunki har kim ham farzandini yaxshi ta'lim olishini xohlaydi. Ko'tarilgan mavzu yuzasidan kimnidir aybdor qilish fikridan yiroqmiz. Biz bor yo'g'i jarayonni o'rgandik xolos. Xulosa chiqarish o'zingizdan. Mehribon Muhsinova, Ismoil Rahmatov, Yoshlar.